Assalomu alaykum. Kodiz uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Xo'p, kutubxona proyektini ishlashda davom etamiz. Bugun xudo xolasa mana shu 4-chi talabni bajaramiz. Xo'p, kitob pozitsiyasini olish ekan 4-chi talabni nomi. Xo'p, book obyektda berilgan, uning pozitsiyasini olish mumkin va shu maqsadda mana shu metodlar yozilgan ekan. Xo'p, mana bu nechinchi etajda turganligi, mana bu qaysi shkafda, mana bu esa qaysi javonda turganligi. Xo'p, mana deylik, bizda mana kitob obyekti bor. Mana kutubxona yaratildi, bitta kitob yaratildi, kutubxonaga boyagi kitob qo'shildi. Mana shu kitob orqali kitob, ya'ni book obyekti orqali get birinchi shelf yozaylik. Mana nechinchi javonda turganligini bilishimiz kerak. Mana biz mana shuni yozishimiz kerak. Aynan kitob obyekti orqali. Chunki shartda shunaqa degan. Print bilan mana. Buni hozir mana shuni chaqirsak, bizda hozir 0 keladi. Mana manga 0 degan javob keladi. Sababi bu yerda hali metod realizatsiya qilinmagan. Demak, bizga kitobdan turib javonga murojaat qilishimiz kerak ekan. Aslida bizda xo'p, agar mana bu hozir chizmaga qaraydigan bo'lsak, mana bizda qavatlar bor. Bitta qavatni ichida shkaflar bor. Bitta shkafning ichida javonlar bor va bitta javonning ichida kitoblar bor. Xo'p, mana biz kitob obyektida turibmiz. Kitob obyektidan javonga chiqishimiz kerak. Mana bunday qilib. Ya'ni kitob obyektining ichida o'sha javonda obyekt bo'lishi kerak. Ya'ni kitob turgan javonni obyekt bo'lishi kerak. Uning uchun nima ish qilamiz? Uning uchun mana shelfda, ya'ni mana bu javonda kitob qo'shilayotgan paytida, mana yangi kitob qo'shilayotgan paytida biz bunga mana shu obyektni o'zini jo'natib set qilib qo'yamiz. Ya'ni mana bu yerda hozir yozadigan bo'lsak, private shelf deylik, mana shelf. Mana bu yerda javon deb qo'ydik. Javon. Xo'p, o'sha javon metodini kelinglar getter va setterini yaratsak mana. Xo'p, endi mana bu kitob yaratilayotgan paytda book.set javon deymizda, unga mana o'zini this ni jo'natib yuboramiz. Ya'ni this degani mana shu klassni, ya'ni mana shu obyektni o'zini jo'natib yuboramiz va mana bu yerda javonga tenglashtirib qo'yildi. Endi biz bu yerdan turib mana bu yerda hozir get shelf degan metodini realizatsiya qilishimiz kerak. Bu shelfning nomerini, ya'ni javonning raqamini jo'natish kerak bo'ldi. Buning uchun bu yerda this hozirgina set qilgan mana bu yerda javon degan obyekt točka get, qarang, shelfda number bor, uning pozitsiyasi bor. Qaysi o'rinda turganligi. Xo'p, uning uchun biz bu yerda mana bu yerda hozir bitta get metodi yaratsak. Aynan numberga, mana. Xo'p. Tochka get number deb qo'yamiz. Ya'ni bu mana shu javonni nechinchi raqamli ekanligini jo'natib yuboradi. Xo'p, agar buni hozir biz ishlatib ko'rsak, mana shu kitob mana shu javonda turibdi. Ya'ni 0 keldi, sababi raqamlar hozir javonga raqam berish 0 dan boshlangan bizda. O'shuning uchun biz bu yerda plus 1 qilib qo'yamiz. Mana. Endi bizga 1 kelishi kerak. Mana 1 keldi. Agar biz mana shu kitob qo'shayotgan paytda birinchi etaj, birinchi shkaf, kelinglar mana 4-chi javonga qo'shsak va bizga bu yerga 4 raqami kelishi kerak. Mana 4 raqami keldi. Xo'p. Xo'p, endi hozir mana buni tugatdik. Get shelf degan. Endi get closet, ya'ni shkafni olishni ko'rsak. Kitob obyektidan qayerga? Kitob obyektini endi bu obyektga chiqishimiz kerak, ya'ni mana bunga. Xo'p, uning uchun ikkita yo'li bor. Hozir biz javon obyektini kitob ichida bitta o'zgaruvchi qilib ushlab turdik. Endi shkaf obyektini ham shuna ushlab tursak bo'ladi.
Lekin biz bunu qilamiz. Mana bu javonni ichida shkaf degan obyektni ushlab turamiz. Va kitobdan javonga chiqish uchun oldin kitobdan shkafga chiqish uchun oldin kitobdan javonga chiqiladi va undan shkafga chiqiladi. Demak, mana bu closet degan bitta o'zgaruvchi ochiq, closet tipli bitta o'zgaruvchi ochiq, buni javonda saqlab qo'yamiz. Ya'ni biz mana bu joyni gaplashyapmiz. Mana bu shkaf yaratilayotgan paytda mana o'zi 6 ta javon yaratadi. Mana shu javonni yaratayotgan paytida uni o'zini berib yuboramiz. Ya'ni bu list deb qo'ysak, mana shu obyektga konstruktoriga mana bu yerga closet tipli bitta buni shkaf desak, bitta o'zgaruvchi keladi. Keyin bu yerda private string emas, close tipli shkaf deb qo'yamiz. Mana shkaf deb qo'ysak, hop, mana bu yerda global o'zgaruvchiga chiqarib yuboramiz. Shkaf teng keyin shkafga. Va buni bitta getterini yozib qo'ysak. Mana bu yerda getter shkaf deb qo'yamiz. Endi qaranglar. Endi bizda nima ish bo'ldi? Book degan obyektning ichida endi biz nima ish qilamiz? Endi this точка deb oldin shkaf javonga chiqiladi, ya'ni mana javon obyekti точка undan olamiz shkafni. Biz bundan bunga chiqdik, bundan buni oldik. Undan yer точка name qilamiz. Mana. Mana shu shkafni otini jo'natib yuboradi. Endi shuni bu yerda test qilsak, ya'ni bu yerda hozir get closet degan metodni ishlatamiz. Mana C1 degan keldi. Ya'ni biz buni C1 degan shkafga qo'yayotgan edik. Mana agar bu yerda C2 ni yozib qo'ysak, C2 keldi. Endi qaranglar. Endi keyingisi get floor, ya'ni kitob obyektidan nechinchi qavatda turganligini olishimiz kerak. Kitob obyektidan nechinchi qavatda turganligini olishimiz kerak. Xo'p, uning uchun nima ish qilamiz? Hozir biz kitob orqali javonga chiqdik. Javondan shkafga chiqdik. Endi shkafdan qavatga chiqamiz. Mana bunday qilib. Ya'ni shkaf obyekti o'zida qavat obyektini ushlab turadi. Agar mana bu yerda biz kutubxonadan uni raqamini yozmagan ekanmiz. Kelinglar, mana bu yerda int number deb yozib qo'yaylik. Ya'ni bu bizda nechinchi qavat ekanligini bildirish uchun. Int number mana. Bu yerda endi hozir this точка number teng bo'ladi mana bu number'ga. Va mana bu yerda kitob yaratilayotgan paytida mana shu i'ni berib yuborsin. Mana. Esdan chiqarmaymiz, bizda hozir qavatlar 0 dan boshlangan. Endi mana shu bitta qavatda mana shkaflar yaratilayotgan paytida biz bunday ish qilamiz. Mana bitta this deb yozib qo'yamiz. Ya'ni mana shu o'zini berib yuboramiz. Ya'ni floor degan obyekt keladi mana. Floor. Mana. Biz bu yerda uni o'zgaruvchi ochib, global o'zgaruvchi ochib, save qo'yamiz. This точка floor teng bo'ladi floorga. Va albatta bitta mana bu yerda get metodi yozishimiz kerak. Set mana bu kerak emas, faqatgina getni o'zi yetadi. Floor. Floorni endi qavat deb yozsak ham bo'lardi. Keyin mana shuni hozir biz ko'p joylarda o'zbekcha nom ishlatib ketdik. O'shaning uchun bu yerda o'zbekcha yozib turamiz. Da get metodga qavat mana. Xo'p, endi mana bu obyektning ichida get number qo'shimiz kerak.
getdan biraz qoydik. Kitabı bunu alış ala alışlığımız için. Çünkü bu private uzgar için. Hop, endi nima ish bo'ladi? Mayorga boramiz. Kitob obyektidan birinchi javon obyektiga chiqiladi. Ya'ni bitta tepaga mana bunda yuriladi. Bu javondan biz shkafni olamiz. Mana bir ichidan mana bunga chiqib oldik. Mana bu obyektni biz olib oldik. Endi mana shu obyektdan tushgan get floor qilishimiz kerak, ya'ni qavat. Buning ichida qavat degan o'zgaruvchi bor. U mana bu obyektni ushlab turibdi. Xo'p, endi mana bu obyektga keldik, mana floor degan obyektga keldik. Tushga get number deb yozib qo'yamiz, mana. Va biz bu yerda buni ishlatib ko'ramiz. Get floor degan metod edi. Endi agar ishlatsak, bizga mana 0 keldi. Sababi ishlaringizda bo'lsa, qavatlar bizda 0 dan boshlangan. Shunga plus 1 ni berib yuborishimiz kerak. Oddiy odam ishlatayotgan odam qavat 0 dan boshlanganini bilmaydi. Mana, birinchi qavat keldi. Agar mana bu yerni 2 ga o'zgartirsak, ya'ni ikkinchi qavat, ikkinchi shkaf, 4-chi javonga qo'yilgan kitob. Mana. 4-chi javon, ikkinchi shkaf, ikkinchi qavat bo'lib qoldi. Endi kelinglar, mana shu biz mana bu yerda test metod tayyor turibdi. Buni hozir o'chiramiz-da. Mana shuni ishlatib ko'rsak. Mana agar bu yerga borsak, bu yerda mana test qilingan, boyagi yozilgan metodlar, mana 3ta metod test qilingan, oxirida turib keldi, demak testlardan muvaffaqiyatli o'tdi. Xo'p, keyingi darsda xohlasa mana oxirgi metodni, ya'ni mana bu talabni 5-talabni tugatib qo'yamiz.